Kafirler, Mahmudjon Neşül bilan çıkardı da öyle, sizge bitti bana savalım. Savalda her dönem benim diyelim ben bloggerlerken, değil mi de öyleyiz? Hake, 500 dolar bilan çıkarmıyorsunuz ama sürüksen bulamız. Kuruştak ya, Mahmudjon, bu kobaltımız 2022 yılda işlep çıkarken kobaltımızdı. 1200 bilan Nexus koygen ikenler, kobalt koyayım ben, aziz taşlar, ponli full avtomat, hemen asat. 5000 tane like yığadigan bo'lsa, bir so'm pulsiz ilojisi bormi? İnşallah hareket kılaman, bilasizmi? Avvalo Alloh. Chunki Allohdan oldin gapirmayman, agar 15000 tane like koysa, bir so'm pulsiz bormi? Gap, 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 gap. Do'stlar, bu kobalt avtomashinamiz aziz taşlar, 1350 dolar bilan. 1350 dolar bilan kobalt. Oksinlar 2021 yılda. Kobaltımız 1300 ya da çünkü bize bir bravımızda padişah gibi olmasak bu mıydı? Doğru. 5 hafta maşina koygan mı? 5 hafta maşina skitkege özünü pülüge. Koysunlar özünü pülüge. Halk halk bir de. Ben bunu açsayız eğer hamması gel. Hamanı bir kıl koruş gerek. 5 kolu bir kıl koruş gerek. Eğer siz bilme gelinizde daha mı 2-3 ay denge yapıp gitken çıkarılgan. Skitkede mi bu hakim? Bu hafta maşinamız oldu orta Amerikan köyü. Çünkü başka bir kıl olmuyordu. Hiç kaçan bana klientlerim gelip İyi, sarson bo'lmagan, ibroda kutib qolmagan, har doim va'da qildikmi va'damizni turib chiqarganmi? Chunki oyiga 500 talaba mashina sotgan bolalarimiz 2000 dollar bilan chiqadi. Azizlar, chunki men hamma narsani batafsil va Amaldagi avtosalonga kelinglar. Nima uchun? Mani salonimga kelinglar emas, peshanada yozilgani bo'ladi. Chunki rizqni Alloh beradi. To'g'rimi? Joni sog' bo'lsa yaxshi kuningizga mini. Mana vaqtda bo'lsa. Ata 2024 yil yangi bilasizlar, aziz toshlar uchun hisson qo'shilishini xohlayman. Pul mol dünya ötkütardı. Optikanada prezidentimiz optikardı. Hiç kim optikmiydi? Optikardı aman arsa. Oma kattık ya prezidentliği. Kattık. 2024 için best probek. Bu hafta maşinamız 2050 dolar bulan çıkı yaptı. Siz nereden sözleşip? Toşkent. Toşkent. Başka nelerden mi kurduyuz? Hakan başka salonlar bile kanca farkılardı? Storiz bor. Yapıyor. Bu gap her dönem etilgen. Ben çünkü örgatmadım arsalar. Uzlar hake yok yedi kelip. Ben o hiç kaçan bırakı öğretmeyeyim çünkü her deyim. 5000 tane like yığadigan bo'lsa, bir so'm pulsiz ilojisi bormi? İnşallah hareket kılaman, bilasizmi? Avvalo Alloh. Chunki men Allohdan oldin gapirmayman. Agar 15000 tane like koysa, bir so'm pulsiz bormi? Gap, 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 gap. Do'stlar, o'zimi qadrdonlarimga assalomu alaykum. Bugun xudo xohlasa, tinib-tinchimas Mahmudjon vatanimiz uchun, xalqimiz uchun foydali video ko'rsatishda davom etamiz do'stlar. Xudo xohlasa Toshkentdamiz. O'zbekistonda eng arzonidan chiqarib beraman deydigan Amalbek Avtoga kelganmiz do'stlar. Sizlardan har doimgidek do'stlar. Arzimagan mehnatimizga bitta like bosib qo'yinglar. Bekerdan Instagramda ham, TikTokda ham qizlarga, unga, bunga like bosib o'tiribsizlar. Undan ko'ra do'stlar, menga o'xshagan xalqqa foydasi tegadigan, foydali, manfaatli videolar chiqaradigan bloggerlarni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman do'stlar. Like bosgan odamga eng kamida do'stlar xuddi shunaqa BYD Song Plus mashina nasib qilsin eng kamida like bosganga. Bitta niyat qilib qo'yinglar jigarlar, niyat qilib savobini qilsalar Alloh beradi. Ketdik do'stlar. O'tgan safargi videomiz 200 mingta ko'rilgan radnoylar 5200 ta like bosilgan hammalarga katta rahmat. Bu safar jigarlar xudo xolasa bir 15 mingta 20 mingta bosib bersanglar juda ham zo'r ish bo'lardi. Xo'p, aytilgandek biz Toshkentdamiz Amalbek Avtoda. Qani endi Amalbek aka? Xudolasi nasib bo'lsa xalqqa qo'limizdan kelgan yordamni qilamiz. Mana u safar keldilar, 5000 ta like urdilar. 2 ta avtomashina qo'yuvdim. Xudo xolasa Mustafa aka 10000 ta like ursa, xalq agar yordam bersa bizga xudo xolasa inshaalloh padishkada chunki bizda bir-birimizga padishka bo'lmasak bo'lmaydi. To'g'ri. 5 ta avtomashina qo'yganman. 5 ta avtomashina skitkaga o'zini puliga. Qo'ysinlar o'zini puliga. Xalq xalq deydi, xalqqa qo'ysin o'zini puliga. O'zini puliga berib bilgan inson O'zbekiston bo'yicha aylaninglar. Agar Amalbek avtosalonida arzoni bo'lsa, O'zbekiston bo'yicha aylanib, va Amalbek avtosaloniga kelinglar va solishtirib ko'ringlar narx-navolarini. Narx-navolar qanday? Menga har doim aytaman-ku, grafik bilan kelinglar, grafik bilan solishtirib, o'shandan ham 100 dollar arzon qilib beraman. Tushunishim bo'yicha Akmanakos har oyda siz ehsonlik chiqarib turasiz. Inshaalloh. Shu munosabat bilan Gentra'ni hozir nechtasini o'zining narxiga qo'ysiz? Kobalt qo'yganman. Kobalt. Kobalt qo'yganman, Gentra hammasi bor. Skitka mana. Skitkada yozilgan avtomashinalar. Chunki bitta like bo'lsa do'stlarimiz 113 odam ko'ryapti. Men aytdim-ku, bu safar 5000 turuvdi, bu safar 10000 ta like. Agar xalqimiz, yurtdoshlarimiz, masalan musofirlar bizaga poddeshka biz shuncha qo'limdan kelsa ozgincha bo'lsa ham hisob qo'shilishini xohlayman. Mana hisob qo'shilyapti. Avvalo Alloh, rizqi beradigan Alloh sizlarga bilasizlar, sizlar uchun har doim skitka bo'lsin deyman. Va sizlarni ham ko'ramiz poddeshkalaringizni. Aka qarang. Ha? 10 mingga 10 mingta like ursa
10 ماشین قایم من. بو سفر 10 ماشین قایم من. 15 میلیون لک یه قدری هم بو سه برسون پولسیز ایلاج سه بار من. انشالله حرکت خلی من بلاس که. اول الله. چون من الله تعالی دنگ آپر میمان. اگر 15 میلیون لک کنی سه برسون پولسیز. گپ. نوسر برسون پولسیز بولاده. خدا خواهلاست. سر فقط چو پاد درش خلی لکت 15 میلیون یک بار سر بلو رادش کرد. انشالله. یعنی چه کوریکی نودن نر بیم و کویل دردن کلاده. سر دن هیچ کنن قبول طلب خلی میده. فقط حق. سر کانتری ویدیو کوتار سیلر دوسر. عمل بیکم گوشگان افتسالون شیریلر کورسه بلکه اولارا نرخ شروع ورد من عمل بیک کچه ایکیت دوائی بزنم شروع همزدیم آخر آقابت فقط خلق فایده بولاده حق تویلیمز دوگی جگرلر شون چون سلر بزر پدیش هستیر بسلر که ارزانم قبیرم بز ویدیو کت ده اکه هر دایم دیک ویدیو نو باشتا سلر بلند دگه ورخ اولمز O'zbekiston da bemalol, Toshkentda bemalol aylanadi, grafik olib keladi. Sizdan arzon bo'lsa, undan ham arzon qilib beramiz. 100 dollar arzon deganman, har doim bilasiz jigarim. Bo'ldi, gap yo'q deganlar. Ketdik ko'chadan boshlaymiz. Ko'chada kitkadagi avtomashinalarimiz bor. Bir boshdan ma'lumot berib va tushuntirib, bilasizki, o'z fikrlarini kommentariyalarga yozib, havola xudo nasib bo'lsa, qani ko'rsinlar, mana aytganman. Keyinlar kitka mashinalardan boshlaymiz. Mana Cobalt'lar. Xohlaganlari bor, Cobalt avtomobillari. Mana do'stlar. Xohlagan Damas deydimi, Labo deydimi, Cobalt'ni xohlagan turini terib qo'yganman. Mana bu Cobalt'imiz 2020 yilda ishlab chiqarilgan avtomashina. Bu Cobalt'imizni 2020 yilda ishlab chiqarilgan avtomashina bu Cobalt'imiz. Aziz yurtdoshlar, musofirlar. Mahmudjon, necha yil bilan chiqardi deb o'ylaysiz? Sizga bitta mana savolim. Savolni har doim men beraman blogerlarga. Nima deb o'ylaysiz? Aka, 500 dollar bilan chiqarib bersiz, biz xursand bo'lamiz. Qolish aka, Mahmudjon, bu Cobalt'imiz 2020 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt'imizni 1200 bilan Nexus qo'ygan ekanlar. Cobalt qo'yaman, aziz toshlar, polni full avtomat, hamma narsasi bor. Bir sin foydasi yo'q, foydasiz. Xohlagan joylaringa borib solishtirib va urib ko'ringlar. Bu Cobalt'ni 1200 ham demaymiz. Xo'p. 1100 dollar ham demaymiz. Yana bo'lmasa. 1000 dollar ham demaymiz. Aziz yurtdoshlar, sizlar uchun 900 dollar bilan 2020 yil Cobalt'ni 900 dollar bilan do'stlar rekord ishlab chiqarilgan Cobalt'ni berib yuboramiz. Va avtomashinani 900 dollar bilan nomergacha taqib beramiz. Demaymiz, xalq pulini yemaymiz, xalqqa berib bilish kerak. Yashayin birat. Malolda eskirtkaga qo'yinglar, sizlar ham maza qilinglar. Bor, 500 ga chiqaraman. Inshaalloh xalq uchun qilib beraman. Xalq meni desa, men xalq uchun qilib beraman. Azincha bo'lsa ham hisob qo'shilishini xohlayman. Ikkodan ham arzon bo'lib ketdi. Do'stlar, 900 dollar ham bo'ladimi? Bu Cobalt'imiz 2021 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt'imiz. Bu Cobalt avtomashinamiz aziz yurtdoshlar 1350 dollar bilan. 1350 dollar bilan Cobalt. Oksinlar 2021 yilda Cobalt'imiz 1350 dollar bilan olib ketsinlar. Mazza qilsinlar aziz yurtdoshlar. 1300 dollar bilan. Bu Cobalt'imiz. Cobalt mana bunday bo'ladi. Skitkaga deganga Qurshidjon, Mahmudjon, mana bunday. Xalqni deganga xalqni berib bilish kerak. 2100 1.5 narsa kerak. Bespravek avtomashina, Cobalt'imiz 2022 yilda ishlab chiqarilgan. Bu avtomashinamizni 2300 dollar bilan qilib beramiz. Bu avtomashinamiz polni full variant. Hamma joyi chotka avtomashinani to'r yumchoq yangi balonlar, mashinada 10 dollar ham rasxati yo'q, full varianti Cobalt. Do'stlar, bosinglar sizlar, akalarim. Aziz toshlar, yorvordi, yorvordi. Aziz toshlar, musofirlar, mana bunday bo'ladi. Biz sindiramiz, maydalaymiz, izg'ilaymiz demaymiz. Biz xalqni pulini yemaymiz. Yashayman. Aziz toshlar, bu avtomashinamiz 2021 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt'imiz. Bu ham to'r yangi yumshoq balon. Mashina ideal holatida. Mana holatlarini ko'ringlar, mashina qanaqa. Qo'g'irchoqday turibdi mashinalar. Aziz yurtdoshlar, bizada mashin bilasizlar, chotki stansiyasida. Bu avtomashinamizni aziz yurtdoshlar 1.5 ming AQSh dollari bilan chiqaramiz. Mazza qilinglar aziz yurtdoshlar. 1.5 ming do'stlar, Cobalt to'p ketdi. Bu yog'i nima bo'ladi endi jigarlar? Mana sizlarga rasman skidkalar e'lon qilindi. Bu Cobalt'imiz bespravek. Only full 24-24 hamma narsasi bor yangi avtomashinamiz. Bu Cobalt avtomashinamiz aziz yurtdoshlar sizlarga 3300 dollar bilan chiqarib beramiz. 3300 dollar ichida nomerigacha qadab beramiz. Ortiqcha 10 dollar ham rasxati yo'q aziz yurtdoshlar. Gap yo'q aka. Bespravegilarimizni. Salondan bosorasizlar. Bilasizlarki aziz yurtdoshlar. Bu Cobalt'imiz 2024 yilda ishlab chiqarilgan. Bu avtomashinamiz ham bespraveg ekan 3300 dollar bilan chiqartgan. Gap yo'q. Cobalt'imiz. Aka, naqdga necha pul beryapsiz bespravegilarni? Naqdga agar olaman desa, bespravegilarni 13200 qilib beraman. Gap yo'q. Siz arzon bo'lib ketdi.
Qo'ydingiz nima arzon berib yubordingiz? 13200 naqqa rasmida olib ketaversizlar. Bo'lsa xalqqa bo'lsa. Do'stlar, kommentariyada yozinglar, kim qayerdan kuzatyapti? Har doim men berganman, bilasizlar. Hech qachon men yolg'on gapirmayman. Etildimi berilgan. Naqqa olaman desa, o'sha pulni olib ketaversizlar. Gap so'z yo'q. Kelinglar, murojaat qilaverasizlar. Raspradaja bu yer. Hozir akajon syomka deman. Bolalar qaraydi, bolalar. Qulluq bo'lsin endi. Naqqa qanday bo'lasiz? Aylan ko'rdingiz, tamoma hamma yo'q. Xaridorlar shu yerda do'stlar. Aziz do'stlar, qaranglar, bu Cobalt avtomashinamiz 2024-yilda ishlab chiqarilgan. Bu avtomashinamizni aziz do'stlar 2800 dollar evaziga. Masla besk pravek Cobalt 2800 dollar olib kelasiz, masla besk pravek Cobalt olib ketaverasiz. Bitta pasport, bitta pasport evaziga. Bitta pasport. Kelinglar do'stlar. Nexus 3 avtomashinamiz mexanika. Bu avtomashinamizni qaranglar aziz do'stlar 2019-yilda ishlab chiqarilgan. Bu avtomashinamizni 1150 dollar bilan. 1150 dollar bilan Nexus 3 avtomashinasining egasi bo'lasiz. O'sha 1150 dollar ichida nomeringizgacha qadab beramiz. Ortiqcha 10 dollar kerak emas. Bilasizlar-ku, aziz do'stlar uchun qism qo'shilishini xohlayman. Pul mol dunyo o'tib ketadi. Olib ketganida prezidentimiz olib ketardi. Hech kim olib ketmaydi. Qolib ketadi hamma narsa. O'ma qattiq gapirdingiz, aytib qo'y. Qattiq gapirdingiz, aytib qo'y. Bir hech kim olib ketmaydi bu narsani. Hech kim olib ketmaydi. Pul mol dunyo o'tkinchi narsa. Ozgincha bo'lsa ham qo'lda ochish kerak. Agar men bu narsani qissak agar bor-ku, qonbek o'tmaydi. Men buni ochsangiz agar hammasiga, hammani bir xil ko'rish kerak. Besh qo'l bir xil ko'rish kerak. Agar siz bilmaganingizda, damni 2-3 oydan keyin yopib ketgan bo'lardingiz. Chunki ozgincha bo'lsa ham xalqqa yordam bo'lsin. Xalqdan yeyamizmi? Xalqqa berib bilish kerak. Aytaman-ku, demaymiz, xalq pul demaymiz, xalqqa berib bilamiz. Hamma shunday bo'lsin. Gap yo'q. Xalq bo'lsin. Shunday. Cobalt'imiz 2019-yil Cobalt. Bu Cobalt avtomashinamizdan bu Nexus 3 ekan. Bu yangi bespravek Cobalt ekan. Aha. Xalq oldi adashardik. Xalqlarni tilingizda yurib qolardi zaten akvalaga. Bu ham 23-yil Cobalt ekan. Bu Cobalt avtomashinamiz 2150 dollar bilan 2023-yil yumshoq balonlari bilan polni full pozitsiya Cobalt'imiz aziz do'stlar, sabrlar. Bu Cobalt'dan aziz do'stlar uchun. Qaranglar, aziz do'stlar, bu Cobalt'imiz gumsvet, bespravek, polni full varianti. Bu Cobalt'imizni 3000 AQSh dollari bilan olib ketaveringlar. 3000 AQSh dollari bilan olib ketaverasizlar. Shunday, shunday, shunday. Buni yili necha ekan? Bu Cobalt'imiz 2022-yilda ishlab chiqarilgan. Bu avtomashinamizni aziz do'stlar 2050 dollar evaziga, 2050 dollar evaziga Cobalt avtomashinasini olib ketaveringlar aziz. Hamma yo'q ichida do'stlar, bemalol olib ketasizlar. 10 dollar ham rasxati yo'q avtomashina. Like bosib qo'yinglar, 15 mingta like bo'lsa bir so'm pulsiz bo'ladi. Bu ham bespravek ekan Cobalt'imiz. Buni aytib o'tib ketdik narx ko'chada. Bu Gentra'mız 2021-yilda ishlab chiqarilgan. Skidkadami bu aka? Bu avtomashinamiz oldi orqa amerikanka, yumshoq balon, hamma narsasi bor mashina, full variant. Bu avtomashinamizni aziz do'stlar sizlarga 1850 dollar bilan. 1850 dollar bilan Gentra Polly Full 2021-yil avtomashinasi sizlar uchun. 12 viloyatga bemalol. 12 viloyatga bitta pasport evaziga. Bitta pasportdan 1 so'm oshcha pul olinmaydi do'stlar. Tangirovka hamma yo'g'i bor. Bosinglar. Fulldan deganlarga jigar. Bor. Hamma narsa, hamma narsa. Bu 2020-yilda ishlab chiqarilgan avtomashinamiz. Bu avtomashinamiz Gentra Polly Full avtomat. Bu avtomashinamiz metan gazlari bilan. Bu avtomashinamiz 2500 dollar bilan chiqadi. Nima uchun? 2020 2500 bilan chiqadi, 2021 1850 dollar. 2020 ga atsenka pastroq beradi-da, o'sha sifatda bu 2500 dollar bilan chiqadi. Do'stlar, aka, men hamma narsani batafsil tushuntirishni xohlamayman. Hozir qaysi bank bilan ishlayapsiz? Capital Bank. Capital Bank do'stlar. Capital Bankdan boshqa bank bilan ishlamaymiz, chunki bizada har doim etib tutilgan bu Capital Bank brand bank. Nima uchun? Bu bank etdimi, tiliga javob beradi. Chunki boshqa nima qila olmaydi. Hech qachon mana klientlarim kelib, sarson bo'lmagan, ibroni kutib qolmagan, har doim va'da qildikmi, va'damizda turib chiqarganmiz. Chunki oyiga 500 talab mashina sotgan bolalarimizda biz. Chunki o'shanga uspet qilgan bolalarimiz biz. Nima uchun? Bizga xalq ishonishining sababi biz o'sha xalqqa komfort yaratib berganmiz. Nima uchun? Bankimiz yerda, notariusimiz yerda, nomerimiz yerga taqiladi. 24/7 mana call centerlarim yerda, 24/7 javob. Pastdagi nomerlarga bemalol telefon qilib, nima savollaringiz bo'lsa, bemalol javob beringlar. Bizda bilasizlar-ku. Aka, yana bitta savol. Masalan, mashinalarni qancha muddat ichida olib chiqib ketish mumkin? Keladi. 2 soat.
3 soat 4 soatcha chiqarib yuboraman. Ok, katta dedeler makinesini kırdım. Gap yok, cigerler bir mi o müracaat klasa? Bu mekanikamız... Trade-in hizmeti bu amaki? Var. Bize de mesela onlar da hafta makinesi bulsa, onlar da hafta makinesini yapıp kalışımız mümkün. Neçinci yılki çöp kalası? 2018'den başlayıp 2023 yılki çöp kalama. Bu 2023 yılda işlep çıkarılırken... mekanika, bu hafta makinemiz az yurttaşlar $3,550 bile çıkardı. Polni full ABS, hemen arası abagrip sidiyene, hemen arası var, bez prabek mekanika. Yapacağım. Diğerler basa uğraşsın. Nömer dayatıyorlar kızlar, bu satıldı. Bu hafta makinemiz satıldı. Bu hafta makinemizde, bana şu akamızı verdik. Aka, bir mülkü mümkün mü sizde? Çakırın, bir mülkü. Sıbatını olayalım. Bana şu 2021 yıl, hafta makinemiz satı aldı. Ana akam kelyaptilar, bizlar bilasiz har doim fakta bilan ko'rsatamiz. Akajon, bu Amalbek avto salonidan boshqa salonlarni ham ko'rdingiz, narx navolarni solishtirib ko'rdingiz. Qanday ekan qulaylik akajon? Yaxshi, xalqi normal ishlayapti. Siz qayerdansiz o'zingiz? Toshkentdan. Toshkentda. Boshqa joylarni ham ko'rdingiz. Aka, boshqa salonlar bilan qancha farq qiladi? 3-4 bor. Bu gap har doim aytilgan. Men chunki o'rgatmadim, mana sizlar o'zlar aka yo'q edi kelib. Men o hech qachon birovga o'rgatmayman, chunki har doim aytaman-ku, har bitta narsani fakti bilan ko'rsatish kerak. Nima uchun? O'sha klientlar ko'rsinlar, aylanib ko'radilar, ko'r. Men nima uchun aytamanki, O'zbekiston bo'ylab aylaninglar, keyin Amaldagi avto salonga kelinglar. Chunki mana shunday bizga xalqdan oldingmi, xalqqa berib bilishingiz kerak. Men bu insonlar aka, yaxshi kunlaringizga bundan ham ortig'i bo'lsa, bu avto mashinani kimga sovg'a qilyapsan? Boshlasan, akalar, ukalar, sizlar ham shunaqa ota-onalarga, opa-singillarga va yangimlarga shunaqa avtomashinalar sizlarga ham nasib bo'lsa aylasin. Sog' bo'linglar. Obunachilarga ham har xil fikr yozib qoldiradi. Shularga yetib qo'ying. Qanaqasini o'tdi, hech kimga majbur emas. Kelinglar, ko'ringlar. Inshaalloh nasib qilamiz. Men har doim shuni aytaman. Akalar, ukalar, O'zbekiston bo'yicha aylaninglar. Va suyaklaringizga to'g'ri kelsa, va Amalbek avto saloniga kelinglar. Nima uchun? Mani salonimga kelinglar emas. Peshanada yozilgani bo'ladi. Chunki rizqni Alloh beradi. To'g'rimi? Joningiz sog' bo'lsa, yaxshi kuningizga mining. Mana vaqtda bo'lasan. Ata 2024 yil yangi Gentra olyapsiz. 4-5 oydan keyin taxolarni nasib qilsin podarga qilish, aka. Joningiz sog' bo'lsa. Jigarlar bemalol kelaverasiz. Jigarlarim bemalol kelasizlar. Men aytamanki, sizlarga 24/7 xizmatdaman, chunki Sergeliga bilasizlar Amalbek avto saloni. Chunki mendan arzon chiqaradigan bo'lsa ham, omadini bersin. O'shandan ham $100 arzoniga beraman. Joningiz sog' bo'lsin. Bilasizlar, har doim sizlarga aytaman. Biron, agar sizlarda nima desam, kommentariyaga fikrlaringizni bildiringlar. Agar nima savollar bo'lsa, javob beramiz. Pastdagi nomerlarga telefon qilinglar, ko'ringlar, nima ma'lumot bo'lsa beramiz. Qo'limizdan kelgancha jonimiz bilan xizmatdamiz. Inshaalloh, sizlarni men uyaltirib qo'yman. Va'da berganman-ku, Amalbek avto salonini nima uchun ochganman? Har bitta gapiga amal qilish uchun ochganman. Yashang. Chunki sog' bo'ling, aka, ma'lumotlar uchun. Jonlaring sog' bo'lsin. Gap yo'q. Chunki Damas haqida ma'lumot bering. Naqd kechtirgan qancha bo'lyapti? Qanchadan chiqyapti? Damasda aytib o'tmadik-a, Damas qolib ketdi. Damas qolib ketdi. Damas labona kelinglar, Damas labonni urib yuboraylik. Damas labo qolib ketibdi-ku. Aka, qaranglar, Zohidjon, mana shu akaga. Ish vaqti qanaqa bo'lyapti o'zi, avto salonda? Ish vaqti 9 dan 8:30 9:10 gacha. Ana bo'lmasa do'stlar, bemalol murojaat qiling. Mana Mahmudjon, Damas avtomashinamiz 2024-yil bez probek. Bu avtomashinamiz $2,050 bilan chiqyapti. Ana bo'lmasa $2,050 ichida barcha rasxati nomerigacha qadab beramiz. Ortiqcha $10 ham rasxati yo'q bu avtomashinani. Aha. Bemalol ko'raveringiz aziz. Labochi labo, aka. Labomiz aziz toshlar, bu labo avtomashinamiz $2,400 bilan chiqyapti. Bu avtomashinamiz ham $2,400 evaziga nomerigacha qadab beramiz. Ortiqcha $10 ham rasxati yo'q. Agarda Damas olmoqchi bo'lsangiz, naqdga demoqchi bo'lsangiz, 8000 qadar beraman Damasni. O'zbekiston bo'yicha aylaninglar, 8000 dan rasprada olib ketaveringlar. Labochi labo naqdga. Naqdga laboni 7800 qilib beraman. Gap yo'q. Ketaversizlar. Sog' bo'linglar. Aziz toshlar, sizlar bilan xayrlashaman. Nima xizmat bo'lsa xizmatdamiz. Mana Mahmudjon bor, Xurshidjon bor.
24/7 biz xizmatdamiz. Nima ma'lumot bo'lsa, aytdim-ku, kommentariyaga pastdagi fikrlarni bildiringlar. Nima xizmat bo'lsa, xizmatdamiz. Sog' bo'linglar, biz birgalikda bilasizlar, inshaalloh kuch kimga? Birlikda. Birlikdamiz. Like jonini chiqarsalaring, sog' bo'linglar aziz do'stlar. Gap yo'q aka. Bu musofirlar va yurtdoshlarim uchun ochganman. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar. Abdushirat tinch bo'l. Sog' bo'linglar. Bitta